Assalomu alaykum hammaga do'stlar. Hozir sizlar bilan 10 000 balansga to'ldirib oldik bolalar. Hozir sizlar bilan 10 000 balansga bir кейсga skin chiqarib keta olamizmi, ko'ramiz bolalar. Agar sizlar bolalar, keyin bu yerda bank kartalardan Uzcard, Humo, Visa, keyin Payme, Click, Steam kriptovalyutalar ham bor bolalar. Masalan, bank kartalarning ustiga bosib turib bolalar, sizlar 500 ming so'm to'ldirmoqchisizlar, sizlarga 3369 ta pul qo'ymaydi. Pastiga CV20 ni terib olsanglar bolalar, sizlarga 4042 ta beradi bolalar. Balansinglarga 20% qo'shib beradi bolalar. Hozir sizlar bilan кейс ochib, omadimizni sinab ko'ramiz bolalar. Так. Unda hozir mana global elitadan bitta risk qilib ko'ramiz bolalar. Ketdi. Atak bitta keramit berib olsa, atak вообще zo'r bo'lar edi. Блядь, pichoqlarning orasidan o'tib ketdi. Наглый. Yana bitta ochamiz, и bermasa qochamiz. Mana shu ham bersak, нормальный bo'lar edi. U уже ochilibdi bu. Nima tushibdi? Ujolib, 16 ming pul pichoq tushibdi. Давай сразу vividga ishlaymiz bolalar, сразу vivid. Сразу vivid qilamiz. Bizaga magazin, bizaga Kase Hardent. Shunaqamidi? Дорогие. Ha, mana. Endi bu yerdan biz AKMni olamiz bolalar. O'zim yoqtirgan AKMni olaman hozir. Qani edi o'zim yoqtirgan? Ha, mana. Mana buni chiqardik bolalar. Buni chiqarganmi video. Так, endi mana buni ochib ko'ramiz bolalar. Atak biz 10 ming bilan kirib нормальный foyda ko'rdik уже bolalar. Ko'rapsizlar bolalar, CV20 promokodi omadli bolalar. Sizlar ham CV20 bilan to'ldirsanglar, omadli kelib qolsa, mana shunaqa skilllar chiqarib keta olasizlar bolalar. И bundan ham zo'r skilllar chiqarib keta olasizlar. Masalan, mana bu kerambit, mana bu perchatka 72 mingtalik prema zavodi. Shunaqalarni chiqarib keta olasizlar agar omadinglar kelsa bolalar. 91 mingdan o'tib ketdi. Ну, 2 kun o'tirib olib yig'laymiz. 92 mingdan o'tib ketdi deb. Так, endi sizlar bilan mana bu 219 talik кейsni ochamiz bolalar. Albatta like va obuna bosib qo'yamiz bolalar. Bu bizga поддержка bo'ladi bolalar. 2400 berib yubordi. Ko'rapsizlar bolalar. CV promokodi пиздец omadli. CV20 promokodi. Так bolalar, endi hozir sizlar bilan boshqa кейsga o'tib ko'ramiz bolalar. Pele degan кейsni ochib ko'ramiz bolalar. 5 talik 3000 balansga. Qani bizga qancha foyda yoki zarar olib keladi bu. Ну, kichik xavfni ochamiz. Uncha pulimiz ham ko'p emas. Qani, qancha berar ekan? Так. Bitta mifik оружие tushib bersa, u 2000. 3300 plyusdamiz hozir. Yana bitta ochamiz. Qani? Mana 5 minglikdan beraver. Так. Ikkinchi yaxshi deb o'ylar edim. Ну, hozir 700 zarar. Endi katta risk qilib bitta ochamiz. Atak mana bu kerambit tushib qolsam, вообще zo'r bo'ladi. Bo'lar edi. Qani, qani, qani. Ну, bunda вообще zarar. И bu кейsdan qochamiz. И bu yerda bolalar bonus qo'shilgan. Masalan, balans to'ldirsanglar, mana bunaqa tangachalar beradi. Masalan, menda 10 mingta tangacha bor. Mana bunda qatnashamiz. Agar yutuq qolsak, mana qatnashim 106 ta odam qatnashgan. Agar yutuq qolsak bolalar, 9200 bu kun yutuq qolamiz ekan. 2,5 mingda mana bundan qatnashaman. Agar yutsam 21 ming, 22 ming bu coinni berar ekan. O Segonga kiruvdi, 20 ta bu coin berdi. И hozir bizda 6900 ta bor ekan. Mana bundan bosamiz. O, meni komandam qani? Так, o'sha yerda hozir o'zbek klanga qo'shilamiz bolalar. O'zimizni bolalardan Suxa. Suxa emas, и buldropchik. Так. Qani kimga qo'shilsak ekan? Frezi, Prime'lar bormi? Yo'q, Pepe'ga qo'shilamiz unda bolalar. Pepe, Pepe. Pepe qani? Mana Pepe. Вставляем группу. Vajala уже to'lgan ekan buni. Ну, Buni Bulcoinga almashtirib olaylik zayva. Bonusdan Bulcoinga almashtirib olamiz. 349 ta Bulcoin berdi. Yaxshi. И bu yerda bola kes ochsanglar bul pasinglar ko'tariladi albatta. И bu yerda bul pas sovg'alaridan har xil sovg'alar bor sizlarga. И masalan, 100-darajada sizlarga nimalar beradi? Mana bunaqa korobkani beradi. И mana. Bulardan albatta normalniy sovg'alar chiqadi albatta bolalar. C20 bilan to'ldirib, bul pasni ko'tarib, sovg'ani olinglar. Tak, 2300 balans bor. 2000 talik keys ochsam nima bo'lar ekan bolalar? Davay endi 2000 talik keys ochib ko'ramiz sizlar bilan. O'rtacha risk qilamiz. 56 000 tushib yuborsa, o'zim bitta skin kirib ko'raman. Agar mana shu video voy. Agar mana shu video bolalar 700 ta like yig'sa, sizlarga albatta bitta normalniy skin grif qilaman bolalar. A tak normalniy skin bo'ladi yoki agent yoki skin. Mana shu 1000 ta like yig'sa. 1000 ta emas, 700 ta. O'shaning uchun obuna va like ni bosib qo'yamiz bolalar. Ketdi bittalik. Yo'q. Bittalik uncha bermadi. Yana bitta bittalik ochamiz. Yo'q. Endi sizlar bilan sapyor o'ynaymiz bolalar. Sapyor. Ketdi sapyor. Voy, bomba chiqdi. Mana shu pastga 2 qatorga polni teraman. Yo'q, chiqmadi. Dakansa teraman mana shu pastga. Voy jolob. Yaxshi 47. Yaxshi. Voy jalab, ustiga bosganmi qaranglar, ey. Davay buni stavkasini ochamiz 30 ga. Qani 30 da davay. Voy jalab. 1000x ushlab olsangchi, nima bo'lar ekan 1000x da? 2000x bor ekan. Ata 2000x ushlab olsak bo'g'ri вообще kayf bo'lar edi. Yaxshi. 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 176 yaxshi, normalniy. Endi o'ylanib bosamiz. Yaxshi. Mana o'rtada yo'q. Yo'q, bor ekan, bor ekan. Ha, yo'q ekan. Yaxshi. Mana shu yerda ham yo'q bo'lsa. 308 bola, mana comeback. Normalniymi? Da, bu yerdan bosaman. Yaxshi 500. Yaxshi. U 1133 dan ko'rapsizlar bolalar, CV20 promokod eng oddiy promokod. Hammasida yaxshi beradi. CV20 bilan to'ldirsanglar bolalar. Itak, day oldik buni. Buni olamiz. Da konsa buni olamiz. Endi bundan qochamiz sapyordan. Endi sizlar bilan boshqa kesga o'tamiz da ochamiz bolalar. Eng pastdagi kesidan ochamiz. Tayno degan kesni ochaylikchi. Qani qanaqa berar ekan Tayno degan kes bolalar. Ketdi bittalik boshidan qani. Atak stiker tushib berma iltimos. Voy jala, sikti boru. Mana shu eng yoqmaydigani menga stiker o'zi. Davay endi kolesa o'ynab ko'ramiz. Yo'q, dakansa upgrade qilaylik bolalar zayba. Mana shuni ko'raylik. 10 ta propusк ketdi. Yana 10 ta ketdi. Yana 10 ta ketdi. Недостаточно средства. Yana 4 talik ketdi. Tak, endi bularni shartnoma qilamiz bolalar. Shartnoma. Shartnoma. Voy jalab, uchlidan dahoya beribdi-yu. Ketdi shartnoma. 250 berib yuborsa, qanaqa bu? 27 ta berdi. Zabrat, mana bularni ham qo'yamiz. I yana ketdi. Da 600 ber. Qani qancha? 296. 600 3000 ham chiqib qolishi mumkin atak bu yerda. 3000 chiqsa yaxshi bo'lar edi. No 785 ta chiqdi. Так, endi sizlar bilan 700, 800 ni колесо ga tikamiz, bo'ldi. Колесо qotib qolibdi. Ha, mana ishlab ketdi. 5x ga qo'yamiz. Voy jalab, 85x ga qo'yib yuboribman. 5x ga 80 qo'yib yuboribman. Chiqdim men bundan. Sapyorga kiramiz. 733 tikamiz. Ey, atak men buni 100x ushlab olsam ham katta gapda. Yaxshi. Yaxshi. Voy, 2800 bo'ldi. Ну, ko'ryapsizlar, bolalar, hammaga xayr. Sev20 promo eng omadli promokod. Sev20 bilan to'la ishlamay maslahat beraman. Hammaga omad bo'ladi. Like va obuna bosib qo'yinglar. Mening Telegram kanalim bo'ladi. Telegram kanalim описание da bo'ladi. Bu yerda har xil promokodlar tashlayman. Har doim o'tib, obuna bo'lib, promokodni olib, yuzinglardan ishlab ketsanglar bo'ladi yoki kreditga skin promokodini olib.